Norvegiyadagi Uyg'ur adliya arxivi ta'minlagan Google Earth Pro sun'iy amra suratlari 2017 yildan 2019 yilgacha bo'lgan vaqt ichida tartilgan. Sun'iy amra suratlaridan lagerlarning 2017 yilda qurilishga boshlagan bo'lsa, 2018 yildan boshlab lagerlarning yeniga g'oyat zo'r zavodlar qurilishga boshlaganligini aniq ko'rsatib turadi. Mazkur o'rinning direktori Baxtiyor Ömer Efendi muallaqdan tartilgan bu suratlar Xitoy hukumati Uyg'ur elida qurgan atalmış ixtiyoriy tarbiyalash, kasbiy tarbiyalash markazlarining amaliyotda turmush shaklida boshqarilayotgan jazo lagerlari bo'lib qolmasdan, Xitoyning lager siyosatining 2018 yildan boshlab majburiy emgak bilan birlashtirilganligining inkor qiluvsiz isboti deb qaraydi. Uyg'ur adliya arxivining bayqashlari xalqarodagi lagerlar haqida maxsus tadqiqot olib berayotgan nopozliq mutaxassislarning kuchli diqqatini tortmoqda. Kommunizm qurbonlari fondining tadqiqotchisi doktor Adrian Zenz bu bayqashlar haqida Germaniya Bild agentligining xabariga Twitterda inkos qaytirib, bu lagerning izi taxminan 72 ming kvadrat metr. Zavod rayoni nihoyat egiz tamlar bilan qo'rshalgan. 2018 yildan 2019 yilgacha bo'lgan aralıqda qurilgan. Buningga hamma odam erisha oladi deb yozgan. Radiomiz ziyoratini qabul qilgan doktor Adrian Zenz sun'iy amra suratlariga qarata analizni mundaq o'tirib qo'ydi. I think the lining up of the workers by the factory is very significant. Mening qarashimcha, buning oldida bayqalgan lager va majburiy emgakka doir boshqa arxiv va materiallar hamda shohidlarning guvohliklarimi hammaga ma'lum. Apelsin rangli forma kiygan mingdan ortiq lager mahbuslarining lager va zavod binosining oldida tizilgan bu suratlari Uyg'ur rayonida davom qilayotgan majburiy emgakni ko'z bilan ko'rsatadigan intayin muhim bir faktdir. My opinion, you have workers who are lining up from the internment camp at the factory wearing orange uniforms, and I think there's a very vivid sort of a visual evidence. Doktor Adrian o'zining yaqinqi tadqiqotlarida Xitoy hukumatining millionlagan Uyg'ur va boshqa millatlarni qayta tarbiyalash deb yig'ib olgan jazo lagerlarining kengayishiga ergishib, jazo lagerlarining majburiy emgak qilish o'rniga aylantirilganligini isbotlab ko'rsatgan edi. Uning isbotli dokladlari Amerika qatorliq davlatlarning va bir qism chet el korxonalarining Xitoyning Uyg'urlarni qul qilib ishlatishini to'xtatishiga munosabatlik qaror va tadbirlarni ilishida muhim rol o'ynab kelmoqda. Uyg'ur adliya arxivining direktori Baxtiyor Efendi Aqsu shahri sirtiga qurilgan 2 lagerga oid sun'iy amra surat va xaritalaridan yana bu lagerlarga 1 kilometr oraliqda bir zo'r ko'lamli qabristonlikni bayqaganligini o'ttirib qo'ydi. Yana bir diqqat qilgan bo'lsak, bu 2 lagerninki o'ttirda bir qabristonlik bor. Bu qabristonlikniki jasad ko'ydirish o'rni. Qabristonliklarni nihoyat aniq ko'rib olib bo'ldi bu suratlar orqali. Aqsu shi Bingyiguan deydi. Xitoyning Ravg'a bir necha mashin turibdi. Masalan, yana bir stana nihoyat nurg'un mashin bor ekan. Ichida cho'ng bir qurilish bor ekan. Bundan aytgan chog'da bu qurilish 2017-yil silinishga boshlagan qurilishga. Bu bir necha qavat o'xshaydi. Ko'lami cho'ng, ashning ichidagi cho'ng qurilishga rasmiy bir bino. Balkim jasad ko'ydirish o'rni mush binoga o'rnashtirilgan bo'lsa, 2 lagerning buning yeniga qilinib qelishi tasodifiylik bo'lishini aytadi. Ko'ydirdigan yanaki oldiga birsi oq tarafiga to'g'ri kelgandan keyin birinchi lagerdan 1200 metr keldiki, lekin ikkinchi lager faqat shu 500 metr atrofda keldiki. Masalan 2017-yil selingan degan bo'lsa, bu nihoyat cho'ng bog'lanishlik bo'ldi. Xitoy doiralarining Uyg'ur elining har qaysi joylarida lagerlarni qurgan o'xshash bir vaqt jasad ko'ydirish o'rinlari qurilishini jiddiy ilib borganligi radiomiz tarafidan dalillangan edi. Xitoycha loyihalangan darvozaga Aqsu shaharlik qabristonlik deb yozilgan bu o'rin haqida ilib borgan aniqlashlarimiz davomida Xitoycha manbalardan 2003-yildan boshlabla ishlatilgan bu Xitoy qabristonligining 2017-yili 10-oyning 12-kuni Aqsu shaharlik dafn ishlari mulozimat shakli shirkati deb vivska asqanligi ma'lum bo'ldi. Bu joyning 24 soatlik mulozimat telefoni ulandi. 殡仪馆的电话吗？对，殡仪馆。qabristonlik. 火葬场 jasad ko'ydirish o'rnimi mushu joyning o'zidami? 想问一下。就在我们这个楼里。 Shundoq, mush mulozimat binosining ichida. 你们这里位置 o'rninglar qayerda? Yininglarda kasbiy tarbiyalash markazlari bormi? 教育中心旁边吗？这个我也不知道，不好意思。
Buni bilmaydi ekanman, kechiring. Aqsu shaharlik Dəfni İşləri Mülazimat Çəklik şirketining tor e'lonlaridan bu joyga tava maxsus jasad yo'tkash avtomobil atirti borligi ma'lum bo'ldi. Mülazimat e'loni berilgan ma'lum bir shofirning telefoni ulandi. 喂，你好，这是那个阿克苏市殡仪馆的车队吗？这个也是那公司有服务电话，那你说？ ben şu şirketin. 那个阿克 Sizlarga 苏 yaqin 市 joyda 这 bir 个 kasbiy 降 tarbiyalash 中 o'rni 心 bormi? 就是这个火葬场旁边吗？ 对，应该有一个吧，我听说是有一个是那样几公里的，应该是 Biri daha bu 1 değil 公里 mi? 左右吧。 Aralığı 1 kilometre 尸 kilometre. 体从那个1 Agar 公里之 shu 内 1 送到 kilometr 这个 ariqdagi 火 tarbiyalash 葬场 markazidan 一般 jasadni 多少 ko'ydirish 钱 uchun 呢？就是 yetkazib 送 kelishga 送的话 qancha haq olasizlar? 这个是那个啥，500到1000块左右吧，应该。刚打电话问一下吧，查一下吧。 500 yuandan 1000 yuangacha ilinamdikan. Men bu aniq bilmayman. O'zim berib bakmagan. 我不知道，我也没去过那边。 Bu telefonmu 1 minutga yetmay uzilib qolgancha qayta ulanmadi. Bu joyga eng yaqin o'rindagi Aqsu shaharlik qatnash soqchi bosh punktiga ulangan telefonga bir yordamchi soqchi javob berdi. 是阿克苏殡仪馆degan Hansularning qabristonligi mi yo Uyg'urlarmi bormi? Yollaşalım ki bu yıl uygulamak yok. Birleşik merkezi aslında yanımda da var. Aslında yanılmak şu 500 metre. Agarda tarbiyalash markazida o'lib ketib qolsa, ashaga opirish mumkinmi? Mesela gözü köydürmez de atlayıp mesela aile ezalarını kas köydürüş. Eğer köydürmemiz nokmayımız da kalsa başka Uygurların kabristalık tuvağı değil. Endi bormi? Bu yerde mis başka yerde. Uygurların kabristalık başka yerde. Ben de geldim sonuçta fakir sürüstüm. Aqsu shaharlik Dəfni İşləri Mülazimat Çəklik şirketining direktori Wang Tongmingning telefon nomeri ulandi. Bu Aqsu shaharlik Dəfni İşləri şirketi deb telefonunu olgan Wang Xanim suallarimizga javob berdi. 中心去世的这个遗体要火葬的话，是他们 Tarbiyalash markazida o'lib ketgan jasadni ko'ydirish uchun qanday yo'tkash kerak? 不是，现在遗体是在哪里啊？教育中心，阿克苏市职业教育中心。这种遗体像这种专门是要用殡葬车接啊，都是要殡葬车接送，没有说是他们能用把这遗体接过来的。接过来之后，我们会告诉你多少钱费用，都会跟你说。 Bundaq jasadlar amisi maxsus jasad yo'tkash mashinasi yo'tkildi. Ular aka bermaydi. Bundaq ahvolasida biz berib maxsus jasad yo'tkaydigan mashinada o'zimiz elib kelamiz. Aka bo'lgandan keyin qancha pulligini sizlarga deymiz. U bu javoblarga ulabla xuddi odatlangan mulozimat uchurini so'rayotgandek mundaq deb so'radi. O'lguchi Uyg'urmi? Hanzumi? Agar Uyg'ur bo'lsa, ko'ydirishdan burun jasad ustidan uning o'lish sababi haqida qonun doktorining tekshirish hujjatini chiqarib beramsizlar. Siz Uyg'urmi? Met boshqarish idorasiga telefon qilib so'rang bularni. Bu telefonmi qayta ulanmadi. Muajiratdagi Uyg'urlarning ko'pinchisining vatandagi ota-onalari va qarindoshlari lagerlarga qamilib, ularning hol ahvolidan xabar ololmayotgan bir vaziyatda ba'zilar yana urug' tuqqanlarining lagerda sababsiz qazo qilganligi, ammo jasadlarining uyiga qaytarilmaganligi haqida shikoyat qilib kelmoqda. Bu xil uchurlar Uyg'urlar orasida turli vahimalik gumonlarni qo'zg'ab kelmoqda. Aqsudagi bu ikki lager zavod va ularga yaqin joydagi yuqumliq kasallik doktorxonasi hamda jasad ko'ydirish maydoni qatorliq parcha uchurlarni bir-biriga ulab muloyiza qilgan kommunizm qurbonlari fondining tadqiqotchisi Angliyadagi Ethan Goodman keskin holda bu isbotlardan shundoq javobga erisha olamizki, bular tamoman Xitoy hukumatining Uyg'urlarni odam organi yo'tkash manbasi qilayotganligining isboti dedi. And that's a great piece of evidence is actually in the organ harvesting area. Xitoyning bu o'rinlarning hammasini bir-biriga yaqin joylarga o'rlashtirishi intayin zo'r bir xatolik. Chunki bu o'rinlarni birlashtirganda biz uzundan beri gumon qilayotganimiz oydinlashadi. Bu yana Uyg'ur aktivlarining deb kelayotgan Xitoy Uyg'urlarga qirg'inchilik ilib beryapti degan ogohlantirishning behuda emasligining muhim bir dalili bo'la oladi. Ko'p tarafli tadqiqotlarimizdan shunlar isbotlandiki, lagerlarga ilib ketilganlardan yiliga 25 ming odam kechalarda chaqirib ilib chiqib ketganicha yo'qolib ketmoqda. Bu lagerdagilarning 5%dan 10%gacha to'g'ri keladi. Aqsudagi bu ikki lagerda 50 mingcha inson bor. Undaqcha aytganda, har yili ulardan 2500 odam tabiiy va maxsus organ uchun jinidan ayrilishi mumkin.
Bu holda Xitoy doiralari bir jasad ko'ydirish o'rniga cho'qimla ehtiyoji bo'ladi. Bu nihoyatda muhim uchur. Shundaqla kishini shirkandiradigan vahimalik bir natija. Maybe about 2,500 people per year who are being harvested. So that it does require a crematorium. Dr. Adrian Zenz bu lagerlarga yaqin joyda jasad ko'ydirish maydoni bo'lishining o'zida zo'r andish qo'zg'ayotganligini o'tirib qo'yib, mundaq dedi. You know, if people die in internment for various torture, that's a real concern that the authorities are... Biz nurg'un isbotli doklad va mushuning o'xshash xarit suratlar orqali jazo lagerlarini va ularga munosabatli majburiy emgak zavodlarini isbotlab chiqqan edik. Endi ko'z bilan ko'radigan bu suratli uchurlardan yana lager va yaqin joydagi jasad ko'ydirish o'rinlarining bayqilishi, shundaqli ularning o'zaro bog'lanish haqidagi isbotlar bizning Xitoy hukumatining qiyin qisqa jarayonda o'ldirilgan Uyg'urlarning jasadlarini ko'ydirib, o'zining jinoyat faktlarini yo'q qilayotganligi haqidagi andishalarimizni kuchaytirdi. I think